Dunyo miqyosida sintetik giyohvandlik vositalari tarqalishi, internet tarmoqlari orqali narkotrafikni tashkil etish holatlari keskin ko'paymoqda. Mamlakatimizda mazkur tahdidlarga qarshi tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning 3-avgust sanasida Ichki ishlar vazirligi Tezkor qidiruv departamenti hamda uning hududiy bo'linmalari hamkorligida Yakkasaroy va Chilonzor tumanlarida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida 1993-yilda tug'ilgan shaxs va muqaddam Jinoyat kodeksining 228-moddasi 1-2 qismlari va 168-moddasi bilan sudlangan 1992-yilda tug'ilgan jinoiy sheriklar Yakkasaroy tumanida zakladka usulida gashish giyohvandlik vositalarini tarqatib yurgan vaqtlarda tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olindi. Hodisa joyida ularga tegishli Nexia 3 rusumli avtomashina ko'zdan kechirilgandi. 20 gram gashish moyi giyohvandlik vositasi aniqlanib rasmiylashtirib olindi. Ular 2025-yildan buyon Telegram platformasidagi narkodo'konda omborchi vazifasida ishlab kelgan. Oyiga 10 kilogramga yaqin turli xildagi giyohvandlik vositalarini tarqatib kelishgan. Shuningdek, tezkor tadbir davom ettirilib, jinoiy sheriklar yashash manzili ko'zdan kechirilganda 2 kilogram gashish moyi, marixuana hamda gashish giyohvandlik vositalari, zip paketlar, izolentalar hamda boshqa tarqatish uchun zarur bo'lgan ashyolar borligi aniqlangan. Mirzo Ulug'bek tumanida ular ijaraga olgan xonadonni narkolaboratoriyaga aylantirgani ham aniqlandi va ko'zdan kechirilganda narkolaboratoriya uchun zarur bo'lgan 2 uskuna, 1 kilogram tamaki, 1 kilogram kukunsimon modda, gashish moyi, gashishning o'zi va 2 dona elektron tarozi, 5000 dona zip paket, 1500 dona bo'sh kapsula, rezina qopqoqlar, tibbiyot niqobi, izolentalar, shpritslar va tayyor holatdagi gashish giyohvandlik vositalari aniqlanib rasmiylashtirib olingan. Davom etayotgan xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbirlar doirasida o'tkazilgan ushbu tezkor tadbir natijasida 10700 dozaga teng bo'lgan jami 2 kilogram 170 gram giyohvandlik vositalari iste'moldan olib qo'yildi. Mazkur holat yuzasidan narko-jinoiy harakatni sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 6-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Agarda siz ham shubhali faoliyat yoki shaxslar haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, Stop Narkobot Telegram kanaliga yoki ekranda ko'rsatilgan ishonch telefon raqamlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz.